Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Biz bugun investitsiya loyiha tahlili konsepsiyasi degan mavzuni o'zlashtirishga harakat qilamiz. Demak, mavzuni o'rganish uchun quyidagi reja savollardan foydalanamiz. Birinchisi, loyiha tushunchasi va tasnifi, loyiha muhiti. Ikkinchi, loyiha hayot sikli, siklining asosiy bosqichlari. Uchinchi, davlatning investitsiya loyihalari. To'rtinchi, loyiha ishtirokchilarining faolligini ta'minlash. Hurmatli talabalar, loyiha deganda nimani tushunamiz? Demak, loyiha cheklangan vaqt davomida hamda belgilangan byudjet bilan oldinga qo'yilgan maqsadlarga erishishga xizmat qiluvchi o'zaro bog'langan tadbirlar majmuidir. Loyihaning asosiy elementlari quyidagilardan iborat. Birinchi, loyiha davri yoki bosqichi. Ikkinchi, loyiha tahlili. Uchinchi, loyiha menejmenti. To'rtinchi, loyihani moliyalashtirish. Loyihani belgilovchi to'rtta asosiy omil bo'lib, bular quyidagilardan iborat. Loyiha ko'lami, ya'ni loyihani kichikligi yoki mega loyiha ekanligi. Kichik loyiha ko'lamiga ko'ra katta bo'lmagan sodda va cheklangan hajmdagi qiymati 15 million AQSh dollarigacha bo'lgan loyihalar demak navbatga olinadi. Mega loyihalar esa maqsadli dasturlar bo'lib, maqsadlar umumiyligi, resurslar vaqt bo'yicha o'zaro bog'langan bir nechta loyihani o'z ichiga oladi. Bunday loyihani qiymati 15 million dollardan 1 milliard dollargacha yoki mehnat sig'im 20 million kishidan iborat bo'lgan loyihalar inobatga olinadi. Ikkinchi omil amalga oshirish muddatlari. Qisqa muddatli bo'lishi mumkin, o'rta muddatli bo'lishi mumkin va uzoq muddatli loyihalar bo'lishi mumkin. Uchinchi asosiy omillardan yana biri sifatli ekanligi loyihani, ya'ni defektsiz loyiha mavjudligi. Va nihoyat to'rtinchi omil resurslarning cheklanganligi, ya'ni multi loyiha nuqtai nazardan olingan. Loyiha bu cheklangan vaqt davomida hamda belgilangan byudjet bilan oldinga qo'yilgan maqsadlarga erishishga xizmat qiluvchi o'zaro bog'langan tadbirlar majmui hisoblanadi. Tarmoqlarda yaratilayotgan obyektlar shu qadar murakkabki, ularni amalga oshirish ishlari loyiha emas, balki dastur doirasida olib boriladi. Dasturlar uzoq muddatda kengroq ko'lamga ega bo'lib, asosiy maqsadga xizmat qiluvchi bir nechta loyihani o'z ichiga olishi mumkin. Bu loyihalar dasturning xizmat muddati va ko'lami bo'yicha bir nechtasini tashkil etib, maqsadi, turi bo'yicha o'zaro farq qilishi mumkin. Loyihani belgilari va tariflar tahlili asosida loyihani quyidagi tarifi berilgan. Loyiha bu alohida tizimning vaqt bilan chegaralangan, maqsadga yo'naltirilgan o'zgarish bo'lib, u kapital va resurslar hamda maxsus tashkilotlar xarajatlarining taxminiy doirasida belgilangan talablar bilan natijalarni sifatiga qaratilgan. Alohida tizimlar tushunchasiga kiritilishi nafaqat loyihaning to'liqligi va uning boshqa tashkilotlar bilan chegaralanganligini ko'rsatadi, balki loyihaning yagonaligini, ya'ni seriyali ishlab chiqarishdan farqli ravishda bildiradi. Demak, uning betakrorligini va yangilik belgilarini ham real hayotda duch keladigan loyihalarni turlichaligi juda kattadir. Ular kiritilishi sohalari, fan sohasining tarkibi, ko'lami, davomiyligi, qatnashuvchilarning esa tarkibi, qiyinlik darajasi, natijalar ta'siri va boshqalar bo'yicha katta farq qilishi mumkin. Loyihalarning tahlili va sintezi qulayligi uchun turli xil boshqarish tizimlari va turli asoslar bo'yicha xarakteristikalanishi mumkin. Masalan, loyiha turi, amalga oshirilayotgan loyihaning asosiy faoliyat sohalari bo'yicha tashkiliy,
iqtisodiy, ijtimoiy va aralash bo'lishi mumkin. Loyiha sinfi, loyiha tarkibi va tizimi hamda uni fan sohasi bo'yicha mono loyiha, multi loyiha va mega loyihalarga bo'linadi. Mono loyiha bu har bir tur, qurilish va hajmdagi alohida loyihadir. Multi loyiha bu bir necha mono loyihalar tashkil topgan va ko'p loyihali boshqaruvli tatbiqni talab qiluvchi kompleks loyihadir. Mega loyiha bu ta'lim sohalarini rivojlantirishning maqsadli dasturlari bo'lib, bu tartibga bir qator mono va multi loyihalar kiritiladi. Loyiha ko'lami, loyihaning hajmi, qatnashuvchilar soni va atrof muhitga ta'sir darajasi bo'yicha kichik loyihalar, o'rta loyihalar, yirik loyihalar, juda yirik loyihalarga bo'linadi. Loyihalarning bunday taqsimoti juda shartlidir. Loyiha ko'lamlarini aniqroq shaklda ko'rish mumkin. Davlatlar aro, xalqlar aro, milliy mintaqalar aro va mintaqa tarmoqlar aro va tarmoqlar bo'yicha kooperativ tashkiliy loyihalar sanaladi. Loyiha davomiyligi qisqa muddatli 3 yilgacha, o'rta muddatli 5 yildan ortiq. Loyihaning murakkabligi oddiy, murakkab, juda murakkab shaklda bo'ladi. Loyihaning turi esa investitsion, innovatsion, ilmiy tadqiqot, aralash loyihalardan iborat. Investitsion loyihalarga odatda investitsion qo'yilmalarini talab qiluvchi va bosh maqsadi asosiy fondlarni ishlab chiqarish, ya'ni yangilash bo'lgan loyihalar kiradi. Innovatsion loyihalarga esa tizimlar rivojlanishini ta'minlaydigan bosh maqsadi yangi texnologiyalarni, know-how va boshqa yangiliklarni ishlab chiqish va qo'llash bo'lgan loyihalar kiritiladi. Loyihalarni klassifikatsiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, loyihalarni tahlizi va sintezi qulayligi uchun turli xil boshqarish tizimlari turli asoslar bo'yicha tasniflanishi mumkin. Demak, loyiha turi, loyiha sinfi, loyiha ko'lami, loyihaning davomiyligi, loyihalarning murakkabligi va loyihani demak, turi, o'sha loyihani fan sohasi bo'yicha xarakteri nuqtai nazaridan. Loyiha obyektlari va subyektlaridan tanishib chiqadigan bo'lsak, loyiha demak, rahbari yuridik shaxs bo'lib, unga buyurtmachi va investor loyihani bajarishda, ishlarni bajarishda hisobot beradi. Rejalashtirish, nazorat va loyihaning barcha ishtirokchilari ishlarni boshqaradi. Kichik loyihalarda loyiha menejeri loyihani boshqaradi. Loyiha jamoasi degandan mana tushunamiz. Demak, maxsus tashkiliy struktura bu. Loyiha rahbari tomonidan boshqariladi va loyihani amalga oshirish davrida shakllantiriladi. Shartnomachi kim? Loyihaning tomoni yoki ishtirokchisi bo'lib, buyurtmachi bilan o'z zarur munosabatda bo'ladi. Shartnoma bo'yicha ishlarni bajarish uchun javobgarlikni o'z bo'yniga oladi. Bu loyihaning to'liq yoki bir qismi bo'lishi mumkin. Subshartnomachi haqida to'xtaladigan bo'lsak, yuqoriroq darajadagi shartnomachi yoki subshartnomachi bilan shartnoma aloqalarini kirishadi. Shartnoma bo'yicha ish va xizmatlarni bajarishda javobgardir. Loyihalovchi yuridik shaxs bo'lib, loyiha doirasida loyihaviy izlanish ishlarini shartnoma bo'yicha bajaradi. Loyihaning asosiy shartnomachisi yoki bevosita buyurtmachi bilan shartnoma aloqalariga kirishadi. Asosiy vositachi yuridik shaxs bo'lib, uning taklifi buyurtmachi tomonidan qabul qilinadi, shartnoma asosida ishlarni bajarishga javobgar. Ta'minotchilar, subshartnomachilar, ular shartnoma asosida turli xil yetkazib berish ishlari, materiallar, uskunalar, transport vositalari va boshqalarni amalga oshiradi. Ruxsatnoma beruvchilar esa tashkilotlar bo'lib, yer maydoniga egalik qilish huquqi, savdo qilish
ma'lum turdagi ish va xizmatlar va hokazolar uchun beriladi. Hukumat tashkilotlari o'z manfaatlarini loyiha ishtirokchilarida soliq solish yo'li bilan qondiruvchi tomon bo'lib, loyihani amalga oshirish bilan bog'liqdir. Yer maydoni egasi yuridik yoki jismoniy shaxs bo'lib, loyiha jalb qilingan yer maydoni egasidir. Yerga egalik qilish yoki foydalanish huquqini shartnoma asosida beradi va buyurtmachi bilan aloqaga kirishadi. Loyihaning yakuniy mahsuloti ishlab chiqaruvchisi hosil bo'lgan asosiy foizlardan foydalanishni amalga oshiriladi va yakuniy mahsulotni ishlab chiqaradi. Yakuniy mahsulot iste'molchilari yuridik va jismoniy shaxslar bo'lib, mahsulot sotib oluvchilari va foydalanuvchilaridir. Ishlab chiqarilayotgan mahsulot va ko'rsatilayotgan xizmatlarga talablarni belgilab, unga talabni shakllantirishadi. Loyihalar tahlilining mohiyati va vazifalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, loyihalar tahlili xarajatlar va daromadlar hamda loyiha bilan bog'liq bo'lgan qaltislikni, tavakkalchilikni tizimli baholash va ochib berish asosida loyihalarni tayyorlash, baholash va tanlab olish usulidir. Hurmatli talabalar, loyihalar tahlili tuzilmasiga to'xtaladigan bo'lsak, loyiha tahlilida daromadlar va xarajatlar quyidagi 7 nuqtai nazardan turib baholanadi va ular loyiha tahlilining 7 bo'limini tashkil etadi. Texnik tahlil: loyiha texnika jihatdan asoslanganmi degan savolga javob berish kerak. Tijorat tahlili: loyiha mahsulotiga bozorda talab bormi degan savolga javob berish kerak. Moliya: moliya jihatdan loyiha yaroqlimi? Loyihaga qilingan xarajatlar undan foydalanuvchi iste'molchilar hisobiga qoplanadimi? Ekologiya: loyiha atrof muhitga qanday ta'sir ko'rsatadi? Institutsional rivojlanish: ekologiya to'xtaldik, demak, institutsional rivojlanish loyiha uchun mas'ul bo'lgan tashkilotlar uni amalga oshirish va eksploatatsiya qilishga qodirmilar? Loyihaning ijtimoiy va madaniy talablariga mosligi: loyiha mahalliy sharoitlarga moslanganmi? Loyiha aholini ayrim guruhlarga ta'sir ko'rsatadimi? Iqtisodiy jihatdan tahlilini oladigan bo'lsak, nima tahlil qilish kerak? Loyihaning ijobiy natijalari uni amalga oshirish va eksploatatsiya qilish xarajatlaridan ortiqmi? Loyihada tavakkalchilik darajasi qanday? Mana shunday 7 nuqtai nazardan turib baholash alohida ahamiyatga ega. Loyiha muhiti tashqi va ichki muhitlarga bo'linadi. Tashqi muhiti korxona doirasida o'zgartirib yoki boshqarib bo'lmaydi. Shuning uchun tashqi muhitdan kelib chiqib, samarali ichki muhitni yaratish va raqobat qilish zarur bo'ladi. Korxona muhiti loyihalarga korxona ichidagi bevosita katta ta'sir ko'rsatadi. Tashqi omillarning ham loyihaga ta'siri katta. Masalan, siyosiy xarakteristika va omillar, iqtisodiy omillar, jamiyat. Infrastruktura xarakteristikalari va omillari: bu transport vositalari, aloqa va kommunikatsiya, yuk tashish, elektron hisoblash mashinalari tarmoqlari va informatsion tizimlar. Xullas, loyihani amalga oshirilishi ma'lum ichki dinamik va tashqi muhit qurshovida yuz berib, unga ma'lum ta'sirini o'tkazadi. Oddiy, uzoq muddat faoliyat ko'rsatayotgan o'zgarishlar va yangilanish sharoitida talabning yuzaga chiqishiga asos bo'lib xizmat qiladi. Demak, natijada loyihani paydo bo'lishiga olib keladi. Qachonki loyiha haqiqatdan boshlangan bo'lsa, u mustaqil rivojlana boshlaydi. Loyihani amalga oshirish jarayonida uning ishtirokchilari o'z vazifalarini bajarishga diqqat bilan qaraydilar. Loyihani ichki muhit omillari: bu nimalar kiradi? Moliya sohasi,
sotish sohasi, tayyorlov sohasi, moddiy ta'minot sohasi. Quyida korxonani muhitiga ta'sir etuvchi bir qator omillar keltirgan hurmatli talabalar, vaqtimiz chegaralanganligi sababli biz barcha ma'lumotlarni ma'ruza matnlari, taqdimot va hokazo mavzuni o'rganishga doir bo'lgan barcha kerakli hujjatlarni Moodle platformasidan kirib, mustaqil o'zlashtirib, chuqur o'rganishlaringizga imkon. Loyihani hayotiy sikliga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, investitsiya oldi bosqichi, investitsiya bosqichi va eksploatatsiya bosqichi mana shu 3 ta bosqichdan iborat. Demak, loyihani hayotiy siklini xarakterlagan holda quyidagiga ajratib ko'rsatish mumkin. Birinchi, loyiha g'oyasi, muammo tahlili, ikkinchisi, konsepsiyani ishlab chiqish, uchinchisi, loyihani ishlab chiqish, loyihani amalga oshirish, eksploatatsiya, ya'ni natijalar sinovi, texnik xizmat ko'rsatish va tugatish. Loyiha yuzaga kelgan vaqtdan to tugatilganga qadar o'tgan vaqt oralig'i loyihaning hayot davri, loyiha bosib o'tishi mumkin bo'lgan holatlari esa fazalar, bosqichlar deyiladi. Davlatning investitsion loyihalari. Demak, loyiha tahlilining turli bo'limlari doirasida tadqiqotlar loyihani o'zaro kelishib olingan vazifalardan kelib chiqib olib borilishi lozim. Ko'pincha bu vazifalar hududdagi mahalliy sharoitlar loyihani amalga oshirishga ko'rsatadigan ta'sirini hisobga olgan holda alohida sektorlarda rivojlangan dasturlarda aks etadi. Bu vazifalar xarakteriga quyidagilar ham ta'sir ko'rsatadi. Turli tadbirlarni o'tkazishni kimga, davlatgami yoki xususiy sektorgami topshirish to'g'risidagi jamiyatning xohish irodasi. Davlat loyihalari oldiga qo'yilgan maqsadlar bo'yicha ijtimoiy guruhlarning o'zaro kelishuvga erishishiga yordam beruvchi jarayonlardir. Loyiha ishtirokchilarining faolligini ta'minlash, demak, o'sha loyihaning maqsadi, tahlil chizmasi va rejalashtirish barcha manfaatdor tomonlarning hamkorligini jarayonda muntazam muvofiqlashtirib borilsagina davlat ixtiyorida qolgan loyihalar muvaffaqiyatli amalga oshirilishi mumkin. Bu manfaatdor tomonlar jumlasiga loyiha tufayli zarar ko'ruvchilar ham, foyda oluvchilar ham, loyihani amalga oshirish va ekspluatatsiya qilish uchun mas'ul bo'lgan tashkilot xodimlari ham, shuningdek davlat boshqaruv idoralari, siyosatchilar ham, moliyachilar ham kiradi. Iqtisodiyotni rivojlantirishning turli loyihalari shunday natijalarga olib keladiki, ularni obyektiv baholab bo'lmaydi. Masalan, hayvonot turlarini yo'qolib ketishi, agar rejalashtirish jarayonida manfaatdor tomonlar, kerak bo'lsa mahalliy aholi va xalqaro jamiyat jalb etilsa, ilgari yechilishi gumon bo'lgan muammolarni yechish uchun ham imkon topilishi mumkin. Hurmatli talabalar, bugungi mavzumizni qisqacha ma'nosi mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.